Deysan, Jon. Assalomu alaykum. Shundoq qo'limdagi atirga baho bera boring. Oy. Это что за аромат? Ishqilib yigitim qizlar ilib ketib qolmaydimi? Joyini kesib tashlanglar faqat. Bir oyda tashqi ko'rinishingizga necha pul расход qilasiz? Pulingiz yetmaydi, so'ramay qo'yavering. Я не зарабатываю, но трачу много достаточно. 1000, 1,5. Даже undan ham ko'p ketsa kerak. 500 000 dollar bo'lsa kerak. Erkak kishiga qanaqadir sovg'a bergansiz? Sovg'a bermayman, ular berishadi. Это было достаточно давно. Какой-то аромат от Armani. Odamgilarga Chanel Blue bermadim hech kimga. Erkaklarni atiri. Bitta baholaychi shuni. Nima hidi unaqa? Nima qo'shib qo'ygansizlar bunga? Ого, мне нравится. Vau. Arziydimi kimgadir sovg'a qilishga? Arziydi. Necha pul baholagan bo'lardingiz? 200-300 dollar bo'lsa kerak. От 500 долларов. 200 bormi? 300 dollar. 300-400 dollar bo'lsa sotib ola olaman bemalol. Partnyoringizdan shunaqa hid kelib turishini xohlarmidingiz? Ha, ilinib qizlarga deng. Sevgan insonim yo'q-da. Bunaqa atirni tanlaydigan odamni didi bo'lishi kerak. Ayol kishiga yoqadigan hidmi? Prям yoqadi. Prям точка siga uradi. Я прям оторваться не могу. Rasmlarga ham gapi yo'q. Faqat ehtiyot bo'linglar, qizlar. Точно yigitinglarni yo eringlarni topolmay qolasizlar. Effekti реальный ekan. Qo'rqmasdan bemalol olsanglar bo'ladi. Pastda ссылка orqali заказ qilasizlar, tekinga olib borib berishadi. Плюс ikkita bonus.